Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan o'sha Shohrb X va Hacker John. Salom ber. Bizlar esa bugun выживания da 50 ta kun yashaymiz, do'stlar. Lekin Mani qarang, mani qarang. Mani qara, osmondan sakrayman, osmondan. Bo, давай, sakir, sakir. Mana turibdi. Sakir. Suvgami, basseyngami? Ha. Да, sakir, sakir. To'xta, to'xta. Bunaqa qil, anaqa. Xo'p, hozir bunaqa qilib yuring. Sakradim. Qani sakradingmi? Sakirdingmi? Так, do'stlar. Endi boshlashdan oldin like bilan obuna bosib qo'ying. Bosdingizmi? Va bizlar esa ketdik. Так, do'stlar, Hacker, qayerdasan? Yur. Ha, mana. Daraxtni olik. Daraxt. Daraxt ha bu Mana yerda. daraxt bor. Qani? Ana daraxt. I. Xo'p, do'stlar, qayerdan olganini bilmaymiz. Lekin sigir! Ovqat oling, ovqat. Yo, xo'p. Yo, urma mani. Xo'p. Hozir daraxtni olib olamiz. Shuning uchun. Hidingdan qilib beraman. So'kinma. Xo'p. Bu olamiz. Opa. Sen не полезный zat bilan qilyapsan, nima qilyapsan? Mani qamoqlama, yo'q. Oz kut, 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 kut. Hozir bir narsa qilib qo'yaman san. Da Men versta qildim. daraxtlarning orasida yuribman. 77 yoshligimda. Ta qayerdasan, yo'q, qayerdasan? Hacker. Bu розовый yerga kel. Qizil joyga kel, qizil. Bu yoqqa yur, Qayerdasan? bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Orqangga qayt. Qayerga? Ana, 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 ana. Ah, Hacker John, nima qilyapsan? Hacker. Bu men bu yerda yashaymiz. Yo'q. Mana qizil joyda yashaymiz. Men u gripda yashayman. Keyin Men kimni Ey, quloqlayman? ey, ey, ey. 3,5 jonim qoldi, 3,5. Qani? 2,5. Ah, 3,5 jonim qoldi. Xo'p, urmayman. Так. Nima qilyapsan? Ay, bir xpm qoldi, bir xpm, bir xpm qoldi. Xo'p. Так. To'xta. Qalay kiramiz? 70, 75. Ew. Ey, yarim jonim qoldi. Xo'p. Ay, menda Ay, bir urib ketdi, urib ketdi. bir yonim qoldi, bir yonim qoldi, bir yonim, bir yonim. Ikkita 8 qum bo'lib ketdi menda. Ikkita 8 qum. Ikkita 8 manga ber. Manga ber. O'pkaladim. Versdan deb verstakni butga qolib ketdim. Xo'p, yana qayerdan olish kerak? Xo'p, do'stlar, bum, sigir. Sigir. Xo'p, negizda esa qoshinda o'tiribmiz. Men babim bilan qoshinda o'tiribmiz. Так, xo'p, do'stlar. Do'stlar, 60 ta подписчик bo'lsa, men yuzimni ko'rsataman. Ko'rsatib o'ynayman. Minecraft, Roblox, Free Fire shunaqa narsalarda o'ynayman. Kстати, bu hacker deganni, hacker, man Bobur Hacker John degan, bu ham Free Fire o'ynaydi. O'rmin nechinchisi senda? 45. 45 uri. Ey, ey! 5 ta yonim qoldi. Urma. Xo'p. To'xta, Free Fire'dan o'ynaydi. Menda Free Fire'da Roblox ham o'ynayman, Minecraft ham o'ynayman. Shuning uchun do'stlar, birga video qilishimiz kerak. Unutib qoldim. Birga video. Короче, Olgimiz keldi. Shuning uchun do'stlar, birga video qilishimiz mumkin emas. Nima desam, men ketib boryapman. Bu yerda bizlar yashaymiz. Yashaymiz, yoshimiz. Bo'ldi, eshik qo'ydim. Xo'p, do'stlar. Yana Hacker bilan video ko'rgingiz kelsa, like bilan obuna bosib qo'ying, do'stlar. Xo'p, endi nima qilamiz? Так, забор qilik. Забор qilik. Xo'p. Ya bitta sindiramiz. O, bizlarga yotoqxona kerak. Yotoqxona kerak. Shuning uchun hozir urib yuraman. Да, bittasini berdi. Xo'p, yotoqxona kerak bizlarga. Yotoqxona. Yotoqxona kerak bizlarga. Xo'p, do'stlar. Hozir sunduq qilamiz. Bu yerdan boshqa yerga ketmaymiz. Bu yerda yashaymiz endi. Yo'q, xo'p. Endi hozir bitta sunduq qilamiz. Bu yoqqa kelib ko'paytiramiz. Mana. Нормальный bo'ldimi? Yo'q. Ya bu yoqqa kel, bu yoqqa kel. Ko'paytiramiz. Mana. Шерсть. Bitta qo'ydim, ol. I? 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 Qo'y. Manda yo'qolib qoldi. Qayerdan qo'y? Mana olaman. Bo'ldi. Men qayerdan qo'yaman? Ikkitasini oldim, men bittasi qo'ydim, oldim. Qo'y. Qo'ydim. Oldim, qo'ydim. Bo'ldi. Uchta bo'ldi menda. Manda 0. Ol. Ol. Oldim. Так. Ol sen. Oldim. Menda 6 ta bo'ldi. Menda 3 ta bo'ldi. Endi yetadi bizga. Oy, bizlarga yetadi endi. Sandiqni, biz sandiqni. Nimaga? Biz Xo'p. Qoch. Bu meniki bo'ladi. Xo'p, bor. Bam, Zo'r bu tiyib meniki. Ketdi, tiyilib ketdi. Menda yarim yon qoldi. Yarim HP. Nima qilyapsan? Osmonda qaytirmoqchiman. Xo'p. Wow, 70 75. Ew. Uxlasa, ey. Kech bo'lmadi, qalay uxlayman? Sigir. Yine. Voy, 3 HP qoldi, do'stlar. Ovqat kerak bizlarga, ovqat. Ovqat. Qayerda ovqat? Hacker, ovqat topib ber. Ovqat kerak menga. Ovqat kerak. Yo. Ha, sigir, sigir, sigir. Sigirni o'ldiraman, keyin esa ne olaman. Kichkina bu. Kichkinadan hech nima tushmaydi. Yo, 3 ta овечка bor ekan. Sen onang qayerda? Onang kerak man. Sen menga onang kerak. Haromzoda, man onang o'lib qoldi, it. Xo'p. Ayab ketdim. Yana bir kelsang, sikib tashlayman. Voy, voy, menga sigir kerak. Sigir chopib ber. Ey. U ovqat topsam bila. Nima qo'ysin? Ovqat, rahmat. Bo'ldi, 58 ta nem bor. Sen вообще qayerdan olding? Xo'p, indamayapti. Hazratim, rahmat. Senda nima bor ekan oyog'iga? Xo'p, kerak emas zotlar butga qo'yaman. Men narsalarimga tegma. Xo'p, tegmayman. Sen ham men narsalarimga tegma. Xo'p. Xo'p. Men yo'q joyim yo'q bo'lib ketdi. Menda hech nima yo'q bo'lgan. Menga бревно kerak. Kech bo'lyapti. Uyga kir. Uxla. Uxla. Спать можно только ночью. Xo'p, qochib tur. Bo'ldi, uxla. Xayrli tun, do'stlar. Xo'p, do'stlar, biz уже turdik. Uxlab turdik. Hacker bilan ikkilamiz. Lekin kommentariyalarda bir narsa yozib ko'ring. Tushundingizmi? Tushundingizmi? Sundug'imda bir olmozni mesh bo'pti. Voy. Xo'p, do'stlar. Xo'p, bizlar уже bu nechinchi kun? Birinchi kun, ha? Bu birinchi kun уже 9 minut video ketyapti. Bizlar уже uy soqdik, do'stlar. Постанова emas, do'stlar, rost aytamiz. Yana nimalar kerak? Так, shaxta so'z kerak, shaxta. Men shaxtaga ay boraman. To'xta, birinchi zatlar qilib olish kerak. Свинья, do'stlar, свинья. Men esa свинья o'ldirmayman. Nega desa, bu harom. Harom ovqat. Shuning uchun yema свинья ni, o'ldirmang. Bu harom. Xo'p. Xuddi ez zaymal qanday? Так. Так. So'kinaverma, man kanalimni банить etib tashlaydi. Ey. Ey, so'kinma. Xo'p, иди. Иди, иди, иди. Иди, иди, иди. Иди на улицу, да? Иди, иди, иди. Раскорбикс, иди на улицу. Оскорбинка. Красота. Кстати, do'stlar, Raskor X san bu, ey, bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel. Ey! Raskor X. Onangni. Ey, onangga ketma. Ey, Raskor X, nimaga san вообще men bilan video qilmaysan, chaqirmaysan, hech nima qilmaysan. Men ham seni chaqiryapman, kelmaysan. Raskor X mani do'stim. Nimaga? Yo'q. Bo'ldimi endi, karyera tugadimi? Nima? Xo'p, do'stlar, iltimos menga активка. Qalay chiqaman? Sigir. Qutingni qiz. Yo, 1.5 HP qoldi, 1.5 HP, 1.5 HP qoldi. 1.5 HP qoldi. Yo, rost yo, 1.5 HP qoldi. Urma mani. Ye, men qilichim bilan yo. Qilichim bilan kerkam jo'g'ib ketdi. Voy! Qilichi bilan. Ikki ovqat bo'lib qoldi. Voy, menda 55. Xo'p, do'stlar, hozir Yo, men oching, mir. To'xtab tur. Da do'stlar, boshqa mir ochdik. Nima desa, Baburning zotlari, to есть xakerning zotlari ne qilib kelaveradi? Qanday? Yo'q bo'lib ketadi, yo'q bo'lib ketadi. Yo'q bo'lib ketadi. Shuning uchun do'stlar, boshqa mir ochdik. Hamma noldan boshlaymiz. Sanda qalay shuncha narsalar bo'ladi bilmayman do'stlar. Like bilan obuna bosib qo'ydingizmi? Meni kel, mana zimdan. Hozir. Hacker John. Hacker qattasan? Nima? O qattasan, men seni topaman. Mana yo'qolib qoldim. Xo'p, men o'zim birivini olaman, o'zimni. Qamalib qoldim men. Qamalab qo'y. Zo'r bo'pti. Opa. Sen творческий dasan. Men выживание. Nima выживание-ku? Ya senki творческий. Xo'p. Ha, meni qutqar. Qattasan o'zi? Hozir zatlarimni qilib oling. Bir qiz menga aytdi. Baburdan yordam berasanmi dedi. Yo'q dedim. Nimaga? Ey, orqangga qara, orqangga. To'xta, nimaga? Orqangga qara. Nimaga? Yur, bu yerda olasan, bu yerda. Bu yerda? Bu yerda olasan narsalarni. Qani orqaga qaradim. Yur, bu yoqqa. Bu yoqqa desa, bu yoqqa. Idina. Idina. Xo'p, do'stlar. O'tamiz. Tak. Bir sak bo'lyapsan. Meni ismimni, meni yonimdan kela olmaysan. Hacker. Tutolmaysan hali. Hacker deganman. Ey! Hacker. Topolmadim. Oy. Oy momoni. Ey, yorum. Yorum. Oy momoni. Oy, no. Bitta yoshimiz, bitta. Ey, yorum. Bitta yorum. Bitta biza yoshimiz. Qancha tushib ketding? Bitta tushib ketdi. Так, xo'p, do'stlar, menda каменный kirkam bilan камень. Каменный меч bor. Xo'p, nima? Nima deyapsan? Так, do'stlar, hozir bir pechka qilamiz va hamma Ya, urilib ketdi. Xo'p. Hozir bir pechka qo'yamiz bu yerda. Mana. Ta qoch. Xo'p, bizlar hali железо topmadik, shuning uchun железо topamiz, keyin esa uni расплавить qilamiz. Birinchidan tushish kerak. И bu yerda emas ekan u shaxta. Creeper! Так, xo'p do'stlar, Babur chiqib ketdi do'stlar. Shuning uchun do'stlar, ikkinchi qism xohlasangiz, то есть ha, ikkinchi qism xohlasangiz, like bilan obuna bosib qo'ying do'stlar. Xo'pmi? Bu videoda 5 like bo'lsa, ikkinchi qism qilamiz. Bo'lmasa, ikkinchi qism qilmaymiz. Shuning uchun do'stlar, sizlar bilan men edim Shohrb X va Hacker Uz va hammaga xayr do'stlar.